Salom hurmatli kanalimiz muxlislari va Forex muxlislari yoki Forexga qiziqayotganlar. Demak, mana signal berish xizmatimiz bir haftalik yakunlandi. Bir haftalik atchetni strelkalar bilan grafikda ko'rsatishga qaror qilgan edim. Bu ikkinchi videoyimiz, ya'ni natijalar haqidagi, ya'ni nargina Telegram guruhimizda statistikalarni ko'rsatdim. Endi ushbu video orqali ochib yopilgan strelkalarni va ularning o'rni, qayerda ochilgan, qayerda yopilgan, shularni demak sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Demak, mana bizni hisobimiz hozir demak ko'tarilgani, mana realness set ko'rishingiz mumkin, Forex klubda ochilgan va mana real 2 server deb qo'yibdi. Demak, agar siz ishonchli brokerda ishlamoqchi bo'lsangiz, tavsiya qilaman mana shu Forex klubda ishlashni. Demak, mana 500 bilan boshlagan edik hisobimiz, xudoga shukur 800 dan oshdi. Endi esa setlar tarixiga o'tamiz. Mana ko'rishingiz mumkin, общий прибылimiz 300 dan oshgan. Lekin nima signallar bo'yicha olgan daromadimiz, soft daromadimiz 250. Orada jup-jup ochganlarim ham bor, shuni hisobiga biroz foyda oshgan. Demak, mana bu oxirgi signaldan boshlaylik. Mana oltinga berilgan oxirgi signal. Ha, keling. Boshidan ko'ra qolaylik. Mana boshidan ochganimiz, mana yerda sanaga e'tibor berishingiz mumkin va signalimizni qanday natija berganini mana ko'rib chiqamiz. Xo'sh, demak, mana grafikdan o'sha natijalarimizni ko'rishimiz mumkin. Mana birinchi signalimiz, mana bu yerda ochilgan va foydaga kirgan. E'tibor bering, foydaga kirgan, mana hisoblaymiz. Pastda 700 punktdan oshiq foydaga kirgan, keyin narx orqaga qaytib ketgan va minus 100 bilan yopilyapti. Ya'niki, signalimiz to'g'ri chiqqan, faqat biz take profitni ko'proq qo'ygan edik. Birinchi, demak, signalimiz minus bo'lib qolgan. Keling, boshqa signallarni ham ko'rib chiqamiz. Minuslardan boshlaganimiz ma'qul menimcha, chunki hammasi plus bo'lsa ham bo'lmaydi. Signalimiz mana audio ustida parasiga berilgan ekan. Keling, bunda ham ko'rib chiqamiz mana. Audio ustidagi berilgan signalimiz mana. Audio ustiga berilgan signalimiz mana bu yerdan selga berilgan, mana ko'rib turibsiz. Mana take profitga pastlik, mana take profit o'rniga kelgan. Biz birozgina sal ertaroq yopib yuborgan edik. Hop, undan keyingimiz mana nizid ustida, ustida cut. Endi hammasini bu yerda mana birinchi kungi signallarimiz o'zi bu. Hammasini ko'rsatib chiqishimizga vaqt ketadi. Keling, keyingisini ham ko'raylik. Mana nizida usidi. Nizida usidini ochamiz va ko'ramiz. Mana nizida usidi, mana selga berilgan va mana ko'rib turibsiz. Yopganimizdan keyin ham qancha narx yurgan. Ya'niki, signallar to'g'ri ochilgan degan ma'noni bildiradi bu. Hop, keyin mana oltin uchun ham signal beramiz. Mana oltin uchun signalni ko'rib chiqaylik, demak. Asosiy daromadimiz oltindan. Oltin chunki juda ham ser daromad. Demak, mana bu yerda mana buy berilgan. Mana ko'rib turibsiz, oltin qayerda yopilyapti. Va yopganimizdan keyin ham u yana o'sha ko'tarilishda davom etgan ekan. Ya'niki, bu o'sha signallarimizga misol. Endi hammasini bu yerda demak ko'rsatib chiqishi mumkin. Keling, mana oxirgi signalni ko'raylik. Oxirgilardan ham endi. Hop, mana oxirgi signalimiz ham oltinga ekan. Mana ko'ramiz, mana bu yerda buy berilgan, mana bu yerda yopilgan. Mana ko'rib turganingizdek, hech qanday bir oshiqcha nimaga bormagan. Ya'ni ochganimizdan keyin signallar, e'tibor bering, tsarilish bo'lsa ham kamgina bo'lib, dalshi o'sha plus tomonga ketyapti. Minus bo'ladigan bo'lsa, ozgina minus bilan yopilyapti. Mana shu, demak, videorolik orqali natijalarni ko'rsatishga va'da bergan edim. Mana shu bizning signallarimizning demak natijasi. Hurmatli Forexga qiziqib qolganlar, agar siz qiziqib qolgan bo'lsangiz, Forexga avval o'rganishni tavsiya qilaman. Agar siz ishlashni bilsangiz, qandaydir ishingiz yurmayotgan bo'lsa, mana shunday signal xizmatimizga ulanishingiz mumkin. Signal xizmatimiz oyiga 30 dollarni tashkil qiladi. Haftalik yozilsangiz 10 dollar. Haftalik ham yozilishingiz mumkin. Oylik daromadimiz, demak, men va'da qilishim mumkin, sizga minuslardan tashqari 10 ming punktni tashkil qiladi. Chunki mana bir haftalikni ko'rsatyapman. Bir haftani o'zida biz nima qilganmiz? 5000 punktdan oshiq foyda qilib ulgurganmiz. Shuni ham hisobga olishingizni so'rayman. Balki 10 mingdan ham ko'p bo'ladi, lekin kamida 5000 10 ming punkt orasida foyda olsang ham bu juda ham zo'r natija. Chunki 5000 punkt degani 0.1 sentli lot ochsangiz ham bu 50 dollar, ya'ni siz 100 dollar bilan ish boshlasangiz 150 bo'lgani bu juda ham katta natija bo'ladi. Demak, mana natijalarni grafikdan ham ko'rsatdim. Hattoki bu yerdan hozir ko'rsatish birozgina neodopniroq. Hozir rasmli o'sha olgan holatini ko'rsataman. Ya'ni rasmli qilib olgan edim. Keling, shuni ko'ra qolamiz. Shunda sizga aniqroq ko'rinadi. Qayerda ochilgan, qayerda yopilgan. Hozir mana bu yerdan birovga ko'rdik. Men ataylab signallarimizni rasmga olib qo'ygan edim. Hozir shuni demak ko'rib chiqamiz. Xo'p, mana signallarimizni mana rasmli holatdagi mana signallarimizni rasmli holatdagi ko'rinish. Mana birinchi signal, mana qayerdan ochilgan.
Take profit qayerda? Qayerda yopilgan? Mana 700 punkt foyda bergan. Mana keyingi signalimiz, mana oltinga ikkinchi signalimiz. Mana mana bu yerda ochgan edik birinchi pozitsiya, keyin ikkinchi pozitsiya. Bu yerda ochilgan va 1000 punktdan oshiq foyda bergan. Demak, bu ochilgan va yopilgan yeri. Bu ikkinchi signalimiz, mana uchinchi signalimiz. Uchinchi signalimiz ham mana bu yerda rasmga e'tibor bering. Qancha foyda olingan, qaysi parada qachon ochilgan batafsil, demak, ro'yxatga olib ketganmiz, ko'rib olishingiz mumkin. Mana 4-chi signalimiz bu. Ya'ni misol uchun ops haftasiga 29 dan tashkil etdi. Hammasini sizlarga ko'rsatib chiqishim qiyin. Faqatgina o'sha mana misol uchun ko'rsatib ketyapman. Mana shu video rolikda o'zingiz guvoh bo'lishingiz mumkin. Qayerda ochilgan? Mana bu yerda mana selga ochilgan, mana bu yerda yopilgan. Ya'niki, ochilgandan keyin pastda minusga yurmagan hisoblanadi. Selga ochilgan, mana bu yerda yopilgan. Take profit qayerga qo'yilgan? Qayerda yopdik? Take profitga keldimi, yo'qmi? Ko'rishingiz ham mumkin. Ushbu rasmlarni asl nusxasini Telegramdagi gruppamizga kirib ko'rishingiz mumkin. O'sha yerda ham to'liq ma'lumotlar bor. Demakki, mana shu bizning kichik natijamiz edi. Menimcha, bu sizlarga ma'qul bo'ldi deb o'ylayman. E'tiboringiz uchun rahmat deb qolaman. Agar siz Forex'ga qiziqib qolgan bo'lsangiz, mana darslarimiz bor va yana oxirida shuni aytmoqchi edimki, men bu signallarni qayerdan beryapman? Ya'ni men buni hech qanday bir oshiqcha nimasiz berayotganim yo'q. Mana bizda signal programmasi bor. Ya'ni signal shabloni deymiz, qo'pol qilib aytganda signallar mana shu orqali beriladi. Ya'ni mana buni ko'rinishini mana ko'rib olishingiz mumkin. Ya'ni signal programmamiz bor, tayyor yordamchi, ya'ni signallarimizni aniq chiqishiga ham sabab shu. Ya'niki mana ay berdi, selga signal bo'ldi, mana berdi, bayga signal bo'ldi. Bu yerda mana ko'rsatib turadi realni vaqt davomida faqat biz tahlil qilib yaxshi zonalarni topamiz va bu yerda stop loss o'rinlari, take profit qayergacha keladi, hammasi aytilgan. Misol, mana Nasdaq indeksi uchun mana bitta sell signalini o'zini hisoblaylik. Mana sell signal berilgan va biz ochganimizdan keyin mana 3800 punkt foyda beryapti. Qisqa vaqt ichida, ya'ni bir kunni ichida, ko'ryapsizmi? Shunaqa uzoq muddatli signallar ham bo'lib qoladi, lekin mana bu yerda qisqa muddatli ham har xil shu signallarni demak, tahlil qilib, shular orqali beriladi. Endi siz agar men o'zim ishlamoqchiman, menga hali birovning signali kerak emas, men o'zim mustaqil ishlayman deydiganlar bo'lsa, mana shu signal programmamizni o'zi ham sotuvda bemalol olib o'rganib, darsliklari, yo'l-yo'riq, nima instruksiyalari bor, olib o'zingiz o'rganib, bemalol mustaqil ishlatishingiz mumkin. Endi siz Forex o'zim o'rganib, o'zim ishlayman desangiz, darsligimiz ham bor. Darsligimizni ham olib foydalanishingiz mumkin. Eslatib o'taman, shablon $200, darsligimiz $100. Signal xizmatimiz $30, haftasiga esa $10 tashkil qiladi. Qaysi biri sizga ma'qul bo'lsa, istaganingizga yozib olib foydalanishingiz mumkin. Sizlar bilan nozimcha yo'llashib, ushbu video, demak, natija videosi edi. Natijalarni kompyuter orqali ham ko'rsatishim kerak edi. Ushbu videoyimiz ham sizga ma'qul degan umiddaman. Kontaktlarimiz mana ekraningizda yozilgan, YouTube'da ko'rayotgan bo'lsangiz, videoni tagida yozilgan yoki Telegram gruppamizga kirsangiz, u yerda ham bor. Bemalol olib foydalanishingiz mumkin. E'tibor uchun rahmat. Sizlar bilan nozimcha yo'ldashib, yana eslatib o'taman, firibgarlardan va har xil padelka narsalardan ehtiyot bo'ling. Darslik va ushbu signal programma bo'yicha yoki signal xizmatlari bo'yicha faqatgina meni o'zimgagina murojaat qiling. Chetki odamlar, men hech qanday yordamchim yoki bir menejerim, boshqa narsa yo'q. Faqatgina o'zim meni qo'limdan olgan narsagagina sizga javob berishim mumkin va bizda shartnoma asosida sotiladi. Har bir narsani olayotganda shartnoma asosida olasiz, shuni esingizdan chiqarmang. E'tibor uchun rahmat. Sizlar bilan nozimcha yo'ldashib, doimo YouTube kanalimizni va Telegram kanalimizni kuzatib boring. O'sha bu nimadir savol yoki takliflaringiz bo'lsa, bemalol yozishingiz mumkin. Sizlar bilan keyingi videolarda ko'rishguncha